adolatga mezon bo'lgan xolisi ko'zimning qarog'iga bitilgan or nomusim bolamga alla aytsam dunyo tinglar tovushim sen xalqimning qo'rg'onisan iqbolimning qalqoni assalomu alaykum ko'ngli yurt ishqi bilan yonib turgan qadrli vatandoshlar eng baxtli kunimizda quvonchimizga sherik bo'layotgan qadrdon do'stlar qutlug' shodiyonamizga xush kelibsizlar baxtimga kafolat fayzu farog'at tinch o'tgan har kunim ne'matdir menga har bobing bezamush adlu adolat har satring oltindan qimmatdir menga mening konstitutsiyam mening baxtnomam o'zing erkin so'zim o'zing ahdnomam azizlar o'zbekiston respublikasi konstitutsiyasi qabul qilinganligining 27 yilligi munosabati bilan sizning e'tiboringizga bayram konsert dasturini havola etamiz marhamat tinglab tomosha qiling
O'zbekiston xalq shoiri G'afur G'ulom. Yigitlar, xalqlarning maqtovi, ko'rki, naslning javhari, davlat tayanchi, yurtning obodligi, to'ylar sababi, elning gurkurashi, fayzi, quvonchi. Yigit omon bo'lsa, xavfu xatar yo'q. Qalqon bor, qal'a but, qo'rg'on salomat. Chin farzand, elga qalqon, yurtga posbon askarlar, xalq tinch bo'lsin deb qaron jonni tikib asrarlar. Temurlar tutgan bayroq qilpirar dilda mag'rur, mardlar bor ekan har choq, vatan ozod, millat hur. Bizlar vatan farzandi, mangu berdi gulbondi, mard o'g'lon sher yuraklar, nomimiz Temurbeklar, yurtboshim bosh qo'mondon, ishonchim oqlab qalqon, yurtga qalqon bo'lganmiz, mardu maydon bo'lganmiz. Temur bobomiz kabi Temurbeklar maktabi adolatdan dars bergay, jasoratdan dars bergay, ahdini unutmaydi, fidoilik matlabi bayram bilan qutlaydi Temurbeklar maktabi. Kecha bog'da oy shulasa, tushmas edi ko'zlarimga, barqaro boqqan o'sha yulduz bugun qo'nar yuzlarimga. Negadir orzu qadi desa, hamon shu ko'zlarim, bu sog'lomlarim eslar manigor. Hamon dilda umid bor, ko'risharmiz balki yana kuzguna, barqaro boqqan o'sha Rock, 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 rock
büyük tarihga nazar taşlasak dostum bugün canların fida etken babalar şu yurt için tomar suşrabı mangu bir tısadını kubralar kütken şu yurt Özbeğim ona Yurtimiz dinchu aman, adam bostikimiz bugun, bu yil kelajak tamam. Farzandlari ko'zida porlaydi sevinch har yon, ajdodlar kutgan shu yurt, o'zbegim ona
Qaydargohning lolasi. Biz Abdulla Qodiriy maktabining bolasi. Kitoblarin bir-bir o'qib, buyuk hikmat o'qiganmiz. Bobomizdek mard bo'lishni dilimizga tutganmiz. Jachi qanam ila yangi. So'zlar durin tergaymiz. O'zbekiston onamizga bor mehrimiz bergaymiz. Qodiriy bobomiz kabi el ishonchin oqlaymiz. Fitrat cho'lpon Usmonlarning nomin yodda saqlaymiz. Iqbolimiz shu tuproqda. Shunda or nomusimiz, baxtimizga poydevordir mustahkam qomusimiz. Minnatdormiz shu chamanning erka gul lolasimiz. Biz ozod O'zbekistonning ijodkor bolasimiz. Büyük adibimiz Abdulla Qodiriyning 125 yilligiga bag'ishlab o'tgan kunlar romani asosida sahnalashtirilgan Kumush operasidan parchani e'tiboringizga havola etamiz. Yorni ajratuvchi bu falak, bu falakning gardishi. Zulmatimni bir quyosh ko'nglimdan farog' ayladi. Boshlar aylanib, oh, yomon so'zlar
boshlar aylanib, shavqda boshlar aylanib. Azul amanya in azul, en sos en diamo vendrá, si te tendrá. Seu caminho irá a Ciudad Azul. Azul amanhã está azul, o sol se lhe diamo vendrá, se detendrá em mi voz e hasta la eternidade, o seu caminho irá a seu prazo. Después, eu não sei se há después, se o sol volverá despertar, porque a canção não é de ser verdade, porque razón de vivir cantarás sin hablar ni sentir. Porque la canción no es de ser verdad, porque en carnaval cantará el corazón la razón de vivir, cantará. Благодарю тебя, что всем было холодно, а ты оттаяла, оттаяла. Благодарю тебя, чтоб со мной была, и еще за то, что не забудешься. За шепот и за крик, за вечность и за миг, за отгоревшую зарю, за смех и за печаль, за тихое прощай, за все тебя. За смех и за печаль,
благодарю за то, что ты по судьбе прошла, за то, что для другого сбудешься. Благодарю тебя за то, что со мной была, еще за то, что не забудешься. За шепот и за крик, за вечность и за миг, за отгоревшую зарю, за смех и за печаль, за тихое прощай, за все тебя. За все тебя благодарю, за все тебя. O'zbekistonda faoliyat yuritayotgan xorijiy universitetlarning talabalari. Yangi funun, yangi zamonda ilg'or, buyuk allomalar tug'ilgan o'lka, yoshlar orzu qilgan dorul funun bor.
oliy dasturlarni yaratar inha. Men Yo'ldosh Ummatoy dunyoda IT sohasi bo'yicha yetakchi universitetlardan biri bo'lgan Inha universitetining Toshkent filiali talabasiman. Chonun Yo'ldosh Ummatoyining Toshkent Inha tehnikori tepyoxso O'zbekiston korxon g'ombob chejong ishibchil chunyonun chishimro chukaterimnida. Dunyo o'rgan. Dunyo o'rgangandi bola holida. Yurtimizdan chiqqan buyuk zotlarni kashf etamiz Missis filialida milliy texnologik tadqiqotlarni. Я Мавлинкулова Мафтуна, студентка Алмалыкского филиала Национально-исследовательского технологического университета МИСИС, который является одним из ведущих университетов мира. А nome della nostra Università di MISIS è Мавлинкулова Мафтуна. Mi congratulo con tutti voi per il 27esimo anniversario della Costituzione della Repubblica di Uzbekistan. Buyuk sharq uyg'ondi, dunyo ko'z ochdi, Al-Biruni Hindni kashf etgan kuni. Bizning yurtimizda bugun yuz ochdi, Amiti, Hindiston dori-fununi. Men Ahmadjonova Munisa, Amiti Universitetining Toshkent filialining talabasiman. Мен Ахмаджанова Муниса, Эмиди Вишио Видеалеки Орсе, Абсабико, Узбекистан, Кеса Тейси Самвидан Диваспор, Мубарак Бад Дети Хум. Джахон Базарни, Ракобат Зор, Барча Интиладе Бол Майдеп Кесот, Вебстер Де Йошлер, Илим Органур, Юксан Мокта Бизни, Юрте. Iqtisod. Men Otajonova Xulkar, mustaqil davlatlar hamdo'stligida yagona hisoblanadigan Toshkent shahrida joylashgan Webster universiteti filialining birinchi bosqich talabasiman. Dear guests, my name is Otajonova Xulkar. I am a student of Webster University. On the behalf of my university, I congratulate you all on 27th anniversary of Constitution of the Republic of Uzbekistan. Tafakkur ziyosi aqlga qanot. El amal qiladi, olim so'ziga ilm birla gullab. Yashnagay hayot xalq uchun dastyordir yadro fizika. Я Муртазаев Шарафаддин, студент Ташкентского филиала Национального исследовательского ядерного университета МИФИ. Менің ниятым Узбекистанда құрылыпатқан атом электростанциясында ішлеш. Их Муртазаев Шарафаддин, студент Национал Ресерч Нюкли Университет МИФИ, ратулери ининім намнын ұнзғы университет деверфасынды Републик Узбекистан. Barqaror bo'lsin deb bugungi dunyo tili bilan tugun yechar tilchilar bizda tayyorlanar el yurtim deya zukkoh huquqshunos mohir elchilar. Уважаемые соотечественники, я Рахмонов Ахрор, студент первого курса Ташкентского филиала Московского государственного института международных отношений, который является единственным филиалом в мире. От имени единственного филиала Московского государственного института международных отношений поздравляю вас с Днем Конституции Республики Узбекистан! Илим бирга тонг таратып жахонга, біз хизмат қиламиз Узбекистонга! Libya, Libya, Mnelati Kali, Jikalla, Bet Sayyidora, Ella.
Yutug'imiz sababi iqbolimiz etgay ta'min Prezident maktabi. Biz yurtimizdagi prezident maktablari o'quvchilarimiz. Prezident maktablarining har bir sinfida 12 nafar o'quvchi ta'lim oladi. Prezident maktablari o'quvchilarining Siamo, Sasmo va Amo kabi xalqaro olimpiadalarda qo'lga kiritgan yutuqlari bizga yaratib berilgan keng shart sharoitlar natijasidir. Ayni paytda Qatarda bo'lib o'tayotgan IJSO xalqaro olimpiadasida qatnashayotgan hamda yaqinda Avstraliyada bo'lib o'tadigan Siamo matematiklar olimpiadasiga tayyorgarlik ko'rayotgan maktabdoshlarimizga omad tilaymiz. Qatarda 8ta oltin, 5ta kumush va 2ta bronza, jami 15ta medalga sazovor bo'lganman. Bu yutuqlar davom etgay. G'oliblik bizga qismat. Yurt uchun biz hamisha shay, elga qilganmiz xizmat. Bul shamendi armani yo'q, baxti butun balamiz. Kevlimiz to'q, so'zimiz voq, elga ustun bo'lamiz. Qalbimizda zo'r maqsad bor. Buyuk bobolar kabi kelajakka poydevor prezident maktabi. Men Mingboy va Zulhayo Halima Xudoyberdiyeva ijod maktabining 5-sinf sinf o'quvchisiman. 9 yoshimdan buyon she'r yozishga qiziqaman. Kelajakda yetuk shoira bo'lib, ota-onamning, xalqimning duosini olib yurish mening eng katta orzuyimdir. Guliston shahrida ustoz shoira Halima Xudoyberdiyeva nomidagi ijod maktabining tashkil etilishi bizdek yosh, jajji qalamkashlarga ruh bag'ishladi. To'g'rimi Otabek? To'ppa-to'g'ri Zulhayo. Men ham xuddi shu maktabning 5-sinf o'quvchisi Burxonov Otabek bo'laman.
Hozirgi kunda maktabimiz uchun Guliston shahrida yangi bino qurilayotgandan quvonib turibmiz. Buning uchun muhtaram prezidentimizga barcha maktabdoshlarimiz hamda ustozlarimiz nomidan minnatdorchilik bildiramiz. Biz niholmiz shu vatanning guliga kirgan bog'ida qalamimiz kurtak yozar Guliston quchog'ida. Teran so'zlar ummonidan tersak deymiz biz ham dur. Bizga qaynoq ilhom bergan aziz vatan tashakkur. O'zbekiston xalq shoiri Halima Xudoyberdiyeva. Yurt bayrog'i. Yurt bayrog'in har joyga emas, ko'nglingga ek, ko'ksingni o'y. Ishlov bergin, yumshatib tur ildiz otsin, ko'rsatsin bo'y. Shunday o'rgat qulni xonni, uchmas qush ham uchar bo'lsin. To bayroqdan oldin jonni bermoq oson kechar bo'lsin. Thank you.
Мен Зүлфия атындағы мемлекеттік сыйлықтың лауреаты
Qaraqalpog'istonlik jas shoira Shahzoda Bazarbayevaman. Azeldan tanilib, mehmon do'st xalq bari jo'g'in qo'yadi, o'rtaga salib, 7000 alamni kessangiz dag'i o'zbekti yilimdi toppaysiz aniq. Turkiy tillis xalqlar jamlesib yelde, jardemge qo'l so'zar, o'zinen tanib tarixdan ağanı atalıp kelgen özbek pen qaraqalpaq tuzqan xalq yansana thank you.
shu so'zni aytadi takror bo'lmasa ham uncha dil azob shu so'zni aytadi takror sanam sanam ko'rdim qaydanam sanam sanam sevdim qaydanam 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 la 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 qayrilib bir boqiy ayladingiz bizni endi bizda yo'q ora endi bizda yo'q ora ey yetona sunbulma sunbul sunbul sochmiyam kifriyotga Can sal, direylik mi başlayan? Aylaylik mi? Can sal, direylik mi başlayan? İlmana, dırana, sızlar iki buzla. Dıblar tımsın, kuksın diye, sızlar uzgarı desem. Qo'shiqlarim, kuylarim, ko'ngilzordan bo'lak. Suymasa ham, suysa ham, sizdek yorimdan bo'lak. Suymasa ham, suysa ham, sizdek yorimdan bo'lak. Buksun diye aysız anons yeri desem Thank you.
Kelar mening tomon qo'llarida sadarayxo ko'ray desam ko'zlarini qayrilmaydi yuzib ketxon boqmaydi hech bir borliyo dimoqlari osmon go'yo qiz degan shunchalar ham kuydirma jon bo'lar miyo senda baxtim bo'lsan sayyorim qaniydi qalbing ko'zi ko'zlarimni qachon taniydi Thank you.
Ko'chamizdan o'tgan payti yuzin ko'rmaydi qiynaydi Shamol esim yuzin to'sgan ro'molim uchirsaydi Yo'llarini to'ssam mi yo to'sib gulim tutsam mi yo Bergan gulimni olmasa olib qochib ketsam mi yo Sen la baxtim bog'lansa yonim qaniydi Qalbi ko'zi ko'zlarimni Jonabek, Xiva shahridagi Prezident maktabining 7-sinf o'quvchisiman. Kuni kecha Xiva shahrida Prezident va Ogohiy nomidagi ijod maktablari ochilgani bizlarni nihoyatda xursand etdi. Bu ikki maktabning chiroyi Ogohiy bobomizning go'zal asarlariga o'xshaydi. Kelajakda Prezidentimizga sodiq farzand bo'lib, Ogohiyga munosib izdosh bo'lamiz. Men Ravshanbek va Gulmira, Ogohiy nomidagi ijod maktabining 8-sinf o'quvchisiman. Mana shunday shart-sharoitlar yaratgan ona vatanimizga va muhtaram prezidentimizga kattakon rahmat. Bugun ustoz ruhi yana ham shoddir. Izdoshlar karvoni kezar yo'lida Yurtboshim amrla maktab oboddir. Ogohiy qalami yoshlar qo'lida. Sahnada O'zbekiston dovrug'ini jahon bo'ylab taratayotgan, yurt bayrog'ini ko'klarga ko'tarayotgan sport ustalari Ey ota yurt, ey ona xalqim, sharafingni yelkamizga ort, maydonlarda, ringlarda doim baland bo'lsin o'zbekcha sport. Ey ota yurt, iqboling kulib, yashna to'ldir quchog'imizni, biz bahodir pahlavon bo'lib ko'taramiz bayrog'imizni. Men Nodirbek Yoqubboyev, shaxmat bo'yicha xalqaro grossmeysterman. Shu kungacha 7 karra Osiyo, 2 karra jahon chempioni bo'lganman. Hamda o'smirlar o'rtasida o'tkazilgan jahon olimpiadasida 6 medalni qo'lga kiritganman. Bu yutuqlarga erishishim bejiz emas, chunki bugungi kunda yurtimizda shaxmat rivojiga juda katta e'tibor qaratilyapti. Buning uchun barcha shaxmatchilar nomidan Muhtaram prezidentimizga cheksiz minnatdorchilik bildiraman. Men Daybek va Zaynab 2015 yildan beri qilishbozlik sport turmining shug'ullanaman. Ko'p marta O'zbekiston chempioni bo'lganman. Uraylik Osiyo chempionatida 3 marta oltin, Osiyo chempionatida 3 marta bronza, ham gumiz jahon kubogida bo'lsa, bronza, gumiz ham oltin medallarin qo'lga kirgizganman. Har doim dunyo minbarlarida mening ushbu O'zbekiston gimni aytilganda
көзлеріме жас келіп, толқыланып кетемен. Қазірде Токиода болып өтетін олимпиадаға күшлі даярлық көріп атырман. Алдыма қойған ең алды мақсатым өзім талаған спорт түрімен еліміздің абыройын және де көкілерге көтеру. Мен Ғиязов Темурбек, Өзбекстан Милли Паралимпия терма жамоасы азосыман. 2018 yıl Jakarta şahrida o'tkazilgan 3-chi Paralimpiya o'yinlari g'olibiman. 2019 yıl Birlashgan Arab Amirliklarining Dubay şahrida o'tkazilgan Jahon chempionatida 2 metr balandlikni zabt etib, Jahon chempionatining kumush medali Jahon chempionatining kumush medali va Tokio Olimpiadasiga to'g'ridan-to'g'ri yo'llanmani qo'lga kiritdim. Bizga yaratib berilgan bu sharoitlar, imkoniyatlar uchun muhtaram yurtboshimizga, O'zbekistonda yashab, istiqomat qilayotgan barcha imkoniyati cheklangan insonlar nomidan chuqur minnatdorchilik bildiraman. Men Abdujabbor Rahmon, akademik ish sport turib Proza, kumush, oltin medalman. Shuningdek, Osiyo o'yinlarida Jakarta to'lqinlarini va oltin medal sovrindoriman. Shuningdek, Osiyo o'yinlarida Jakarta to'lqinlarini va barcha raqiblarimni yengib, oltin medal sohibiman. Mening murabbiyim Vyacheslav Didrix. Hozirgi kunda 2020 yil Tokio shahrida bo'lib o'tadigan Olimpiada o'yinlariga tayyorgarlik ko'rmoqdaman. Bu nufuzli musobaqada ham oltin medal olib, vatanimiz dovrug'ini dunyoga taratishga munosib hissa qo'shaman. Men Rahmat va Dildora sportning badiiy gimnastika turi bo'yicha ko'p karra O'zbekiston chempioni. Shuningdek, Osiyo chempionatida oltin hamda Jakartada bo'lib o'tgan Osiyo o'yinlarida kumush medalni qo'lga kiritganman. Har gal shohsupaga ko'tarilganimda yurtimiz bayrog'iga qarab shu sport turini tanlaganimdan g'ururlanaman. Murabbiyim Rogovaya Tatiana Petrovna. Hozirgi kunda 2020 yilda bo'lib o'tadigan Osiyo chempionatiga tayyorgarlik ko'rmoqdaman. Bu musobaqada oltin medalni olib, yurtimiz sha'nini yanada balandlarga ko'tarish uchun bor kuchimni sarflayman. Men Bahodir Jalolov boks bo'yicha jahon chempioniman. Har ringga ko'tarilganimda prezidentimning otalarcha g'amxo'rliklarini his qilib turaman. Xalqimning duosi menga har doim kuch beradi. Xudo xohlasa 2020 yil Tokioda bo'ladigan Olimpiada o'yinlarida oltin medal olib, xuddi shunday jahon chempionatida eng yaxshi sportchisi bo'ldim. Olimpiadada ham Olimpiadaning eng yaxshi sportchisi bo'lib, yurtboshimizni va xalqimizni xursand qilishga harakat qilaman. Har insonga tayanch nuqta e'tiqodidir asli. E'tiqodi har balodan ehtiyotidir asli. Har elat o'z mehrobiga topingan yuz qaratgan iymoni but odamzotni illo asrar yaratgan. Ming shukr kim bizning yurtda dinda kenglik barqaror, har kimning o'z irodasi, vijdon erkinligi bor. Do'stim, har doim yodingda tut. O'zbeklar ulug' xalqdir. Endi senga buyuk yurt O'zbekiston hujjatdir. Senga qarab ton bichar butun boshli millatga elning fazilatlarin aylantirgin ziynatga. Yolg'iz o'zing o'ylama, 33 million jonsan, dunyo maydonlarida yurgan O'zbekistonsan. Toshlaring tavofi,
toprağını öp, gergin közge sürtüp sonrasını öp. Her seher yükünü bayrağını öp, bu ata mekandır, bu ata yurt. Bu ata mekandır, bu ata yurt. Başın koyun kapın, astanasına zor yol ata yürme, akmel azıge, hemişe tayar dur himayesine. Bu ata mekandır, bu ata yurt. Bu ata mekandır, bu ata yurt. Sayhını, cayhını, cahırlali tağları, temelli, bağları, balli. Takdirimiz şu il, bilendir balli. Bu ate mekandır, bu ate yurt. Bu ate mekandır, bu ate yurt. Talimiz ca bo'lgan nurli kitobsan. Dillarni yoritgan ezgu xitobsan. Mehrdan yaralgan oltin qomusim. Adolat mayog'i, porloq oftobsan. Azizlar, O'zbekiston Respublikasi Konstitutsiyasi qabul qilinganligining 27 yilligi bilan yana bir bor chin dildan barchangizni muborakbod etamiz. Ko'rishguncha, xayr, salomat bo'ling.